Boş rollerde Sergey Bizrukov ve Yelizaveta Boyarskaya. Andrey Malyukov filmi. Match. 1941 yıl 21 iyun. Kiev şehri. Stepka, Stepka, hozir urushadi. Shevtsov akayni darvozasi ko'radi. To'p qoldi bunda. O'ng tomoniga tepada qarab tur. Ragnevich! Dinamo! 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 Koyan! Yaşa Koyan! Hoş geldin mi deysen? Zambarak'ın kanı! Ragnevich! Dinamo! Rahmat, rahmat, rahmat. Yaxshi o'ynadingiz. İpni, ipni, ipni boyla. Qoyil. Kolya. Rahmat bolalar, rahmat. Qoyil. Kolya. Xo'sh, ko'rdinglarmi? Siz nima aytdingiz? Dastxatmi? Ha. Juda yaxshi. Hozir. Mo? Ha. Rozimisan? Ha. Fikring o'zgarmaydimi? Ha, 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 ha. Kolya. Va nihoyat. Kola! Barakalla kola! Tarap turibdi. O, kızlar, rahmat, rahmat. Sizden minnadorman. Ragnevich chempion! Qoyil! Birovni ayolini yo'ldan urishga chempion! Tinchlan, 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 bevaqt keldim. Yaramasa bilaq. Tinchlan, Georgiy, burning bilan nafas ol. Yaxshilikni o'yla. Xotinimni ber. Yaratgan, yaratgan beradi. U meni tanladi. Bu uchrashuvda g'alaba qozondim, jilmayib bizni suratga olishyapti, ha? Bir qarorga kelolmayapsanmi? Kelib bo'ldim. Xayrli kun. Ana Sergeyevna, siz bilan gaplasha olmadik. O'qituvchilar kengashdan keyin, ya'ni yangi o'quv yilida tillarni o'qitishga. Balkim hozir sayr qilib gaplasharmiz. Yo'q, ma'zur tutasiz, Pavel Ivanovich. Keling, maktabda gaplashamiz. Ishlarim bor. O'rta futbolchilar, hamasi. Albatta, hamasi joyida. Emas. Dastxat olmoqchiman. Esdalik uchun deb yoz bering, iltimos. Juda yaxshi, shu ham ish bo'pti-mi? Hozir bajaramiz. Georgiydan ham dastxat oling, u xafa bo'ladi. Harbiylar jamoasi, bu sizlarga parovoz emas, bu butun ittifoq darajasi. Moskva, mana o'rta Ragnevich, sardor. Shaxsiy hayotni qo'ya tur. Har holda ertagacha. Albatta, Pavlovich. Bunga sovg'a qilamiz. Mayli. Bu sizga. Baxtli bo'ling. Ket. Misha, radio ishlayapti. Hozircha ovozi chiqmayapti. Keragi bo'lganda bizga hammasini aytishadi. Nemisligi aniq. Samolyotini qanotida xochini ko'rdim. Mana shunaqa xoch. Ketishim shart. Misha, Misha, siz bilan boraman. Salom, Misha, nima bo'lyapti? Salom, bolam aka. Salom, qizaloq, salom. Siz bilan kelgan kim? Salom. Men ismim Anna, senikichi? Sofiya. Moskvadan gapiramiz. Ittifoq qo'shinlari chegarada nemis qo'shinlari bilan jangga kirishdi. Tez orada hukumat bayonot bilan chiqadi. Takrorlayman. Ittifoq qo'shini nemis qo'shinlari chegarada jangga kirishdi. Tez orada hukumat bayonot bilan chiqadi. Sen shu yerda qol. Men hozir aniqlab kelaman. Ko'la. Ha? Shu yerda qol. Joylashib ol. Xavotirlanma, tezda qaytaman. Urush boshlandi. Urush boshlandi. Urush. Qochdik. Qochdik. Urush boshlandi. Qochdik.
Oddiy, eshityapsanmi? Radiodan eshitdi. Bugun tongda biron ogohlantirishsiz Sovet ittifoqiga urush e'lon qilmasdan Germaniya qo'shini vatanimizga bostirib keldi. O'tiramizmi nima? Qo'rquv. Nima? Olimmizmi? Ya ularga o'xshaymizmi? Hamma xohlaydi. O'zim birinchi bo'lib frontga borardim, lekin jim bo'ldi ishdi. Salom. Salom. Tartib intizom bor, chunki oddiy futbolchi emasmiz, Dinamomiz. Salom. Gaplaringizni tushunmadim, Pavlovich. Dinamochilar oddiy futbolchi emasmi? Dinamochilar, Ranievich. Bu militsiyalar, ichki ishlar xalq komissarligi xodimlari. Kim evakuatsiyani ta'minlaydi, a? Qanaqa evakuatsiya? Nemislar Kiyevgacha keladi deb o'ylaysizmi? Shunday o'tirsak, bostirib kirishi aniq. Birga to'planib, hujumga o'tib, ularni yo'q qilamiz. Operada askarlik olishyapti. Nima? Yo'q. Ketdik urushga. Butun xalqimiz birlashib, nemislarga qarshi yakdillik bilan kurashamiz. Nega bu yerda o'tiribmiz? Bugun ko'ngillilar kelmasligi aniq. Nega kelishmas ekan? Soat 6 ga tahririyatga o'sha suratlarni berishim kerak. Buyruq olganmiz. Demak, o'tiramiz. Sen yana yigitcha, nima repetitsiyaga keldingmi? Yo'q, men urushga. Mana Fyodor Moiseyevich. Mana sizga ko'ngilli askar. Yechiring. Kim bu yerda boshliq? Men. Hammani yozaver. Dinamachilar. Bunaqasi ketmaydi. Oldin hamma shifokorga. Yo'q. Shifokorga keyin. Oldin meni yonimga. O'sha yigitlar, Mishka, yechinishni to'xtatib biz bilan yur. Osh. Yonimga. Yaqinroq. Mishanya. Shundaymi? Sen tushundingmi? Sog'lommi? Yelka suyagi mush. Yelka suyagi? Qara, pashsha chaqqanda ekan. Yelka suyagi mush. Jin ursin. Dongron deyaptimi? Abloq Yahudi. Meni ota-onam ham Yahudi. Men shunchaki ana uni aytdim-da xolos. Nima deysiz? Qani? Nima ekan? Bizga maktub Gitlerdan. Taslim bo'lib, toza kiyimlarni oling. Sovun, idish va qoshiq. Jim ursin, menda idish yo'q. Oy! Kimni poylayapsan? Go'zalmi? Xonadagi o'sha ayol qaytdan o'tganmidi? O'tkazilgan, o'tkazilgan. Gapimga ishon. Men urushga ketyapman. Tushunyapsanmi? Gapimni o'qib ol. Bu juda muhim, bilib qo'y. Ha. Urushda jangovar qurol berishadi, o'qi bilan. Meni tushunyapsanmi? Anna, xonadagi ayol meni rafiqam. Shu yerda yashaydi, tushundingmi? Men qaytaman agar yana bir marta quloqimga qurol yodingdami? Ha, ha. Yasha bor. Xafa bo'lma, nafas ol. Yaxshilikni o'yla, xo'pmi? Bo'ldi, yo'qol. To'ng'iz. Hatto bir kun ham yashamadik. Anyuta, axir shuni yapsan-ku. Men faqat darvozani himoya qilmayman. Sen gullarga suv quyishni unutma. To'yga tayyorlan. Tezda g'alaba qozonamiz. Ishonmasang, gazetalarni o'qi. Men qaytaman, katta to'y qilamiz. Nima deding? Ay. Qachon ketasan? Ertaga. Yigitlar, hamma qotga. Bu yoqqa borsak bo'lamiz. Juda qo'rqyapman. Ha, o'lishni xohlamayapsanmi? Yuguramiz. Sen futbolchisan, shundaymi?
O darvozabon. Ha, darvozada turishga o'rgangan. Darvozabon darvozada turmaydi, o'ynaydi o'rtoq starshina. Frontdagi kasbingizga o'xshaydi. Aytaylik, atletikada yadro uloqtirarmiding, darvozabon nimani tutib olasan? O'qdan boshqa. Ha? Bombani agar omad chopsa. Yoting. Коля, yutdikmi? Nima? Mag'lub bo'lishdimi? Unday emas. Nima bo'ldi? Bu yerga bomba tushdi. Starshina nohaq edi. Darvozabondan frontda foyda bor. Minani trayektoriyasini aniqlading. Hammamiz qutqarding. Qutqarding. 1941 yil 20-sentyabr. Non unutibmiz. Qayerga qo'ygandik? Chiqqan xonamizda qolgan. Qolib ketganini qara. Men olaman. Voy, qani ketdik. Jim bo'ling, yuring. Akan yaxshimi? Bedarak. General, hammas tayyor. I will honor the state Kiev, Prunzig, Ire, Befreier, Begrüßen zu dürfen. O, nima deyapti? Nemischa gapiryapman deb o'ylayapti. Lebe die große Armee von Deutschland. U yaxshi harakat qilyapti. Bu ruslarning odati. Endi nonni sindirib, tuzga tekizib, yeyishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Shundaymi? Ha, albatta. Buni nima qilaman? Hammasi joyida. Sizni tushunmayapmiz. Rus tilida gapiring. Rus tilida. Sizga shuni aytmoqchimanki, ishontirib aytaman, Ukraina xalqi to'liq va butunlay xayr-xohligini bildiraman. Birgalikdagi harakatimiz bilan
azob uqubat ko'rgan o'lkamizda ozod Ukrainani qura olamiz. Marhamat. Bu nima? Men shunchaki nemis askari o'lkamizga olib kirishi mumkin bo'lgan taraqqiyot, tamoyil va unsurlarini yozib chiqqandim. Sondrami? Danke. Marhamat. Rahmat. Ruslar bu yerni Babi Yar deb nomlashadi. Ya'ni ayollar orasi. Endi faqat ayollarniki bo'lmaydi. O'rani chuqurlashtirish shart emas. Aql bilan ish tutsak, 50-60 qavatini qo'mamiz. Umumiy sig'imi 50-60 ming birlik. Bu birinchi navbatda. Yaxshi. Shu yerda va shu yerda tor yo'lak va zinalar. O't ochuvchilar ishlash uchun qulay. Tartibsizlik bo'lmaydi. Yo'q qilinadiganlar navbatdagi o'z o'rniga yotadi. O't ochish eshitilmasligi lozim. Chuqurlik ovozini so'ndiradi. Keyin qo'shimcha shovqin so'ndirgich qo'ying. Bu tadbir uchun shaxsan mas'ulman. Barchasini tekshirdik. U yerda cherkov ortida ruhiy bemorlar shifoxonasi, 700 dan ortiq rus telbalari. Aynan ularda sinab ko'ramiz. Senden soruyapman, nega javob bermayapsiz? Qayoqqa? Saflaning, saflaning. Qayoqqa olib ketyapsiz, mumkin emasligini tushunyapsizmi? Tinchlan, xonimcha, kechki ularga tegmaydi, yerni qazib qaytishadi. Nima deyapsiz, ularga belgurak berasizmi? Ular qo'liga sanchqi ham olmagan, tushunyapsizmi, yo'qmi? Nima qoshiq bilan kavlashadi? Nima? Nima, tekinga ovqatlanib yotibdi. Men ham shuni xohlardim, sanatoriyma, urush boshlangan. Ishlab qaytishadi, bu foydali. Tezda qaytishadimi? Qaytishadi. Bilishimcha bu nozik ish uchun mahalliy politsiya yaramaydi. To'g'ri, o'zimizni mutaxassislarni chaqirdim. Hay. Bas qil endi, ha? Ha, ha, ha. Tekse bo'ldi-ku. 2 daqiqa. Oilga bo'lib timirimda. Unga aytsangcha 2 daqiqa kerak, xolos. Iltimos, unga ruxsat bering, ishini tugatsin. 1 daqiqa bering. Iltimos, 2 daqiqa yolvoraman. Uni asabiylashtirmang. Her zabot. Bitte sehen Minute. Bitte sehen Minute. Bo'ldi, yo'l ketdik. Kim bo'la qol. Hali, hozir. Hozir, hozir. Ha, 1 daqiqa, daqiqa, daqiqa. Janob zabit. Ular sizga kerak bo'lmasa, endi dam olishsin. Thank you.
До свидания. Балакал! Yerim. Bu yerde yok mu? Hozir boshlangani yaxshi bo'ldi. Har holda yoz issiq. Noyabrda nima qilardik? Qo'rqma, Andriyuxa. Noyabrgacha tirik qolmasmiz. Xursand qilding. Komissarlar tiring. Oldinga chiqing. Oy senlar, dinamochilar. Nima yashirinib o'tirmoqchimisan? Qani, bu yoqqa kel, militsiyamish bular. Andriy, hayot! Yaramas ruslar, iflos cho'chqalar. Qani tur. Tur dedim, tezda. Yo xudoyim, yo xudo. Bul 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 bul. Ol, kutur. Tur. Hozir. Ana. Kolya, nima qilyapsan? O'tir. Menga qara, Andriyuxa. Kel, to'p tepamiz ikkimiz. Nima bilan? Hozir ko'rasan. Sardor, nega endi? Chunki ishni bilamiz, xolos. Meni tushunayapsanmi? Aks holda bu yerga kelmasdik. Kel, o'z ishimizni qilaylik. Darvoza kerak. Hozir tashkil qilamiz. Og'ir jarohatlardan so'ng qayta tiklangan darvozabon Ranevich yana dadilroq. Andriyuxa, qani ketroqqa. Shu darvoza bo'ladi. Mana bu shimdan. Shu yergacha. Hujumda Kiyevning Dinamo klubi eng yaxshi hujumchisi Andrey Kofton. O'rtoqlar dadilroq, dadilroq. Xo'sh, Andriyuxa, bo'la qol. Schau mal nach dem rechten Tor. Da gibt's ihn. Wird ihm jetzt richtig zeigen, oder wird man? Los, los! Wohl, Andriyuxa, wohl! Ja, never Marta. Wohl, Andriyuxa. Balandroq.
Yana. Yetib geldik. Hozir muxlislar bilan qo'shib otishadi. Orqaga. Yaxshi. Qoyil. Beşman. Temuz aval olsun. Yaro, fayfa. Azur toyaro. Yetar baba da yon my boy. Heute Abend, heute Abend. Und dann wenn wir das fixe. Keine Chance. Gegangen, nicht wahr? Bo'l. Navbatdagi. Osh Blikman, Slavyan yovvoylarga noto'g'ri baho bermayapmizmi? Bu yirik davlat belgilari, yirik sanoat. Chekinishdan oldin hammasiga mina qo'yish, askarlarimizni suvsiz, elektrsiz qoldirish, ko'priklarni portlatish yovvoylik emasmi? Ko'plab poytaxtlarni egallaganman, lekin bunaqasi hech qayerda bo'lmagan. Ruslar meni ajablantirdi. 2 haftadan keyin Moskvada bo'lamiz. Ruslar bizni uy jonivorlarimizga aylanadi. Sheriklaringizga yordam bering. Butun maydon, uning yaqindagi ko'chalar yonyapti, portlayapti. Bunga chidab bo'lmaydi, janob general. Berlinga xabar jo'natdim. Bu portlashlarda yahudiylar aybdor. Yahudiylarning masalasi kutib tura olmaydi. Varshava bilan Krakovdagidek yahudiylar bilan ovora bo'la olmaymiz. Meni tushunyapsizmi? Eshikka kirishing. Bu portlagan uylarda Reyhni 10 minglab ishchilari yashashi mumkin edi. Ishga kirishing. Ablaqlar, Kiyevni oldilaringmi? Hamma yoqni portlatding. Senlarga hech nima tegmaydi. Biznikilar kelishyapti, biznikilar. Yo'q, qandir yo'q, biznikilar boshqa tarafda, g'arbdan kelishadi. Kompsing boshingda qotsan, biznikilar dedim. Ani u yerda. Bol! Bol, yaramas yahudi! Buzoq qayor! O'rina! Qani bol! Yur dedim! Qani bol, bol! Yur dedim, mana senga, ablaq yahudi! Yur! Ana ekel. Otar mana, mana senga. Abla, mana senga xoyir. Mana senga. Xoyirlar. Bolda. Bolda orqaga. Narator. Ko'zdan yo'qol. Bol, bol, chetga, chetga. Давай, давай. Was ist?
Bilgiçten. Yahudiler, yaxshilab quloq soling. Meni tushunyapsizmi? Ha. Ukrainaliklar yong'in va portlashlarni kechirmaydi. Hamma sizni aybdor deb ishonyapti. Ertaga qirg'in boshlanadi. Kiyevdan yahudiylarni haydab solamiz. Sizlarni ham Germaniyada ishlaysiz. Tushunarlimi? Tabiiyki sanitar tozalovdan keyin. Yahudiylar 20 yil ittifoqda yashagandan keyin ham ruhoniylarga quloq tutadimi? Ha. Eshitmadim. Ha, ha. Yaxshi. O halda evakuatsiya 2 kundan keyin boshlanadi. Ana o'sha Vasiliyni yahudiylar bilan birga ishlagan uchun ot tashlashibdi. Mana shunaqa gaplar. Juda dahshat. Darnitsadagi lagerda dinamochilarimiz nemislar bilan futbol o'ynashyapti. Ha, bu yolg'on. Yolg'on gapiryapmanmi? Seni xorozing yaldayapti. Darvozada esa Ranievich turibdi. Nima dedingiz? Siz buni aniq bilasizmi? Ha, bo'lmasam-chi. Pyotrni kecha chiqarib yuborishdi. U Ranievichni ko'rgan. Nega chiqarishadi? Nega? Nega bo'lardi? U depoda ishlardi. Pyotrni hujjatlarini burgomistrga olib bordim. Ha, borib aytdimki, keyin voy. Hozir futbolni nima qilamiz? Ruhiyat? Nima? Sotanda umuman aqldan ozdingmi? Shahar 3 kun yondi. Aynan shunday. Bizda ko'tarinkilik, ikkinchi hayot, chiroyli o'yin ham. Jamoalar nima deb nomlanadi? Lokomotivmi? Ruh. Shuni aytmoqchimanki, bizning ruhimiz ukrainalik vatanparvarlarning ruhi. Men ham haqiqiy vatanparvarman. Haqiqiy emas, asl vatanparvar bo'ladi. Xuddi shunday, asl. Kelishdik. Lekin haqiqiy bo'lsang, ko'ramiz. Ish rejasini tayyorla. Sport masalalari bo'yicha o'rinbosarim bo'lasan. Anna xonim keldi. Maktabingizda o'qituvchi bo'lganini aytdi. Павел Иванович. Бол. Павел Иванович, Коля лагерда, Дарницада. Трик. Кем? Коля, мені қалығым. Николай Раневич, футболчы, Динамо Сардора. Бүгін хаммангіз шу футболге келішіп алғанмысыз? Мархамат. Agar siz chempionatni o'tkazish bo'yicha... Qanaqa chempionat? Uni chiqarishga yordam bering. Pavel Ivanovich. Uni qutqara olasiz. Biz udalaymiz birgalikda. Qanday? Injida oddiy. Nikoh shartnomasini imzolaymiz. Hammaga o'xshab. Ko'langiz tirik qoladi. Faqat men bilan bo'lsangiz. Men tushunmadim. Tushunib bo'ldingiz. Shu yillar davomida tushungansiz. Men sizni yoningizga kelishga qo'rqqanimda faqat olisdan mahliyo bo'lardim. Endi hammasi o'zgardi. Endi yo g'ururingiz, yo bu insonning hayoti. Bu yog'i sizga bog'liq.
Ciddiyet yapsız mı? Ha, bunlar ciddi ve katli. O'ylashni maslahat bermayman. Daniel Solager'a o'ylashga vaqt qoldirmaydi. Nima nazarda tutyapsiz? Bu qanaqa joy? İstesengiz o'zingiz borib ko'rishingiz mumkin. Pavel Ivanovichni yoniga olib boring. Bilmadim. Mishani tug'ilganlik guvohnomasini olaylikmi yo'qmi? Uni qoldir. Mishga qaytgandan keyin kerak bo'ladi. Ye darslarni olaymi? Balkim boshqasini berishar. Ola qol qizim, ola qol. Ehtimol shunisi yaxshidir. Ruhoniylar ham aytibdi. Ol ketishadi, balkim ish berishar. Ishchilar kartochkasini. Janob burgomistr, Georgiy Shevtsovni chaqirgan ekansiz, u ketdi. Chaqir. Xo'p. Kiraver. Tong, janob burgomistr. Eşit, gel bunda. Hazır maşinamni olib boshqarmaga borasan. Raniyevichga keyin boshqa futbolchilarga hujjatlarni rasmiylashtirasan, ozodlikka chiqishi uchun. Ishga joylashtirishga imzoingni qo'yasan. Endi sen boshliqsan. Keyinchi? Keyin tezda lagerga ularni olib kelasan. Senga futbol bo'ladi. Ko'rdingizmi Anna Sergeyevna? Shartnoma bo'yicha o'z vazifamni bajarayapman. Lekin yodda tuting, bu Raniyevich bilan har qanday muloqotingiz militsiya zobiti bilan faoliyatimga nuqta qo'yishi mumkin. Hattoki hayotimga ham. Shunga iltimos. Uzoqroq yuring. Uni lagerga qaytarishadi. Biror nima bo'lsa, albatta bu yengil jazo bo'ladi. Meni bunga majburlamang. Pavel Ivanovich. Choymi? Mm-hmm.
O'rtoqlar, shoshmanglar. Ulgurasiz. Ulgurasiz, shoshmanglar. Tartibni saqlang. Bolalarini zaharladi, keyin o'zini haliga osti. Ishonmadi, ha? Nima bo'lganda ham boshqa choramiz yo'q. Uyini portlatishdi. Hech bo'lmasa boshpana berishlari kerak, ha? Hozir portlatishmayapti-ku, shundaymi? Hamma yo'q yonyapti. Ha, asti gapirmang. U nima bilan tugaydi? Ko'nglim negadir g'ash. Eslab qo'y. Uyga qayta ko'rma. Omborlar hovlilarga yashirin. Tushundingmi? Uni qo'yib yubor. Arrayo qo'yib yubor, baribir himoya qilolmaysan. Qizil o'g'il. Bolalar bilan yugur. Eshitdingmi? Otingni aytganim qil. Tushundingmi? Tushundingmi? Qizginam, biror nima desangchi. Demak, hech qayoqqa ketmaymiz. Qachon qaytasiz? Chiptani olib qaytamiz. Qani bor. Bor. Qani? Huzurda yo'qor. Qani uyga. O'g'irma. Oğlum. Qara, yana bittasi. Ular qayoqdan paydo bo'lyapti? Qayoqqa ketyapti? Marinka, qayoqlarda yuribsan? Qulog'ingga gap kirmaydi. Sizni qizingizmi? Ha. Qiz uzoqqa ketmasin, atrofni tekshiryapmiz. Yaxshi. Rahmat. Dadam, omborga berkinishni tayinladi. Ular yopiq-ku. Hozir. Kiraver. Qara bu sotqinga. Yana kiyo borgamistrining sport bo'yicha o'rinbosariman. Bu sizga ishga yollanma, non zavodiga. Yukchi bo'lib, bu yerda non uchun kartochka va hujjat. Tezda mashinaga. To'xta, imzo. Oh, du hast recht von zu Hause, bitte her.
Ettik. Ko'p kuchga to'g'ri keladi. Ketishim kerak. Ushla. Mayli qolaversin. Keyin eshikni qulf osib qo'yaman. Har ehtimolga qarshida. Svetski yaxshi odam edi. Katta rahmat. Bolani nima bilan boqishni o'ylab ko'r. Shaharni vayron qilishdi ablahlar. Onu Yahudiler ve komissarlar kıldı. Yangi hukumat ise adamlarını kutkardı. Şehirini almadı çöptü. Siz ne ya? Şehirde futbolga boş bulganım ya. Siz ne yani kim oylarda? Bu da yıklamaz. Cemuamda oynayışlar. Namar ruh. Kim ile oynayımız? Çimpiyonat. Uruş bol yaptık o. Uruş buradan keyin tügeydi. Ontadın çaktı bir günü. Moskvada nemislar bayram qilishadi. Qanda tirikmi? Tirik, tirik. Burka misterga turmushga chiqqan. Yolg'on. Ablah. Kolya, tinchlan, tinchlan. Nima qildi? Xafa bo'ldingmi? Ha? Nima gol urishmaganmidi? Nafas ol. Yaxshilikni o'yla. Nima qilasan? Endi uni rafiqasi seni ko'p kutmadi. Shunga endi durang bo'ldi. Non zavodida ishlaymiz. Kartochka berishdi. O'ynaymiz. Yaxshi. Ol, ol. Faqat shoshma. Ukraina chempionati bo'ladi. Termada o'ynaymiz. Hali yashaymiz. Mana ko'rasan. Ha, yashaymiz.
Opajon, sen juda go'zalsan. Nega yesam olding? Axir shifoxonaga borishing kerak. Shifoxona endi yo'q. Hammaga javob berishdi. Nimalar deyapsan? Telbalar oramizda yurishdimi? Ular oramizda. Biz ularni orasidamiz. Endi hamma birga bo'ladi. Qani ola qol. May. Hayırlı tong. Salom. Bayram bilan. Rahmat. Avvalgi davrda menga yoqqani 1-mayda dam olish kuni bo'lardi. Yaxshi-da. Maza qilib uxlaysan. Deraza tagida ahmoqlar yurib kuylashadi, baqiradi, yashasin o'rtalar, albatta men ham yashasin deyman. Keyin boshqa tomonga ham boshlab yana xurrochni boshlab yuboraman. Nima, nemislar 1-may kuni ishlatishyaptimi? Yo'q, demas. Hozircha yahudiylar siz 1-may bunday bayramda ishlasa ham bo'ladi. Svelskiyga qo'ng'iroq qilishyapti. Xonim, sizga kim kerak? Shunaqa ham qo'rqoq bo'ladim, Deshanya. Nima qilyapsan? Mishka. Tirikmisan? Shoshma, shoshma. Yur, meni xonamga kiramiz. Sen esa Deshanya, ovozingni chiqarma. Yaxshilikni o'yla. Yur, qo, Mishka. Bo'l, bo'l, bo'l. Kir. Tfu, jinurg'ir. Hey, tirikmisan? Shaharda yuribsanmi? Yana bir marta tilingni chiqarsang o'ldiraman. Tushundingmi? Tushundingmi deyapman. Qo'shni, meni bilasan-ku. Mablag'lar. Keyin chiqarib yuborishdi, xudoga shukr, futbolmi deb. Mana, xonangni kalitlari. Onam hayotdan o'tdi. Stepkaga ko'z-quloq bo'layapman. Germaniyaga qaytarmaslik uchun ishga joylashtirdim. Futbol o'ynashni o'rgatyapman. Bolalar jamoasida o'ynamoqchi edi. Mishka, soqoling o'sib ketdi. Kiyimlaring ham bir ahvolda. Bunaqasini hozir kiyishmaydi. Mana shunday yashayapmiz. Sen ol. Deshanya politsiyasi. Shevtsov Lokomotiv hujumchisi. Endi Kiyevda sportni boshqaryapti. Bunga nima deysan, a? Annachi. Burgomistrga turmushga chiqdi. Har kim bilganicha yashayapti. Mayli, senchi, senga nima bo'ldi? Sizlarni shifoxonaga olib ketishgandan keyin qurshovga tushdik. Men yashirindim. Rovni yaqinidagi qishloqda uzoq ishladim, keyin qochib ketdim. Boshqa qishloqqa. Boshpana berishdi. Yaxshi odamlar har yerda bor. Lekin ular tugayapti. Ha, yo'lda tut. Endi Kiyevda komendantlik soati. Stepkaga ko'p aytdim, lekin gapga quloq solmaydi, yana uyda tunamadi. Ishga borishim kerak. Bu esa yo'q, Qaysar. Ha, eng muhimi. Oying senga berib qo'yishini aytgandi. Men boray, kech qolayapman. No. Kech qolganlar bormi? To'xta! Ikki daqiqaga kech qoldik. Kechirasiz, janob direktor. Buning uchun Stalin davrida otib tashlashardi. Nima deyapsiz? Shevtsov xafa bo'lib yig'laydi.
Shevtsovning jonimga tegdi. Nima qildi? Sen mashg'ulot jarayonini tashkil qilsang, sportchilarga sharoit yaratsang, shunda haqiqiy muxlisiz axir. Dinamoni bitta ham o'yinini o'tkazib yubormagansiz. Dastxatim esa hanuz sizda. Nima demoqchi bo'lyapsan? To'g'risini aytganda, siz uchun jamoani yig'ish menga ma'qul. Undan ko'ra keyin zavodga ham foyda bo'ladi. Ha? Legenda yo'q. Nemislar bilan kelishsak bo'ladi. Har holda bizga yo'q deyishmaydi. Bo'lmasam-chi. Vaziyat ham taqozo qilyapti. Keyin jamoa bitta bo'lsa, chempionat bo'ladimi? Shiftovda ruh bo'lsin. Menda esa, ya'ni sizda albatta ruh yoki start. Kuchli jamoa yig'a olasanmi? Muammo emas. Men bugun yosh o'yinchini topdim, mahoratli. Polshalik, katolik. Hujjatlari yonib ketgan, guvohnomasidan pul qolgan xolos. Hujjatlarni keyin hal qilamiz. Buni ko'rikdan o'tkazish kerak. Hal qilamiz albatta. Mayli, jamoaga bor. Qani yuki. Aqldan ozdingmi? 2 daqiqaga kech qolding, seni otib tashlashadi. O'zingizchi? Yana gap qaytaradi-ya, bo'l. Pasha, Nikola. Salom. Jin ursin bu ishni. Yuraver. Salom. Bu uch kunga. Bol, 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 bol. Onga, bol, bol. Yigitlar, bo'shashmang. Dadil bo'ling. Qani? Yana? Xo'sh, yana bitta. Kuchliroq deb. Menga uzatib yubor. Ochildim. O'rtoqlar, hammani 1-may bilan. Yigitlar, tanaffus. Endi o'rtoqlar emas. Unda kimmiz? Andriyuxa, nima janob bo'lib qoldingmi? Buni gapini qarang. Bugun Leningradni Dinamosi blokada holatida garnizon jamoasini 7-3 hisobda mag'lub etdi. Ularda yegani noni yo'q. Bayramni esa shunday nishonlashdi. Ko'p gapirmasdan mashq qil. Xuddi shunday. Nemislar qo'rqish uchun. U yerda biznikilar o'ynashyapti. Biz esa nemislarga tomosha qo'yyapmiz. Stepa lagerda ham to'p tepganmiz. Qolli mintlarimizdan to'p yasab, chunki biz Dinamomiz. Doim hamma joyda. Bo'ldi, mashqni boshlaymiz. Mana, tarqatish kerak. Qani berchi? Uni tezda tashla, yoqib yubor. Stepa, hazillasha ko'rma. Stepa, faqat biz nimasi yana 100 kishini otib tashlashadi. Stepa, ukajon, xafa bo'lma. Agar gaping bo'lsa, marhamat, eshitamiz. Qo'lingdagilar esa hukm. Kimdan topishsa, u jinoyatchi, murda. Stepa! Agar u o'yinimni ko'rishni xohlasa-chi? Axir bilmayman. Ovqatlanishnichi? U bo'yicha sport ustasiman. Hozircha o'ynamayapmiz. Mashg'ulotni o'rganasan. Senga ish kerak. Hujjatlar ham. Nega qo'rqayapsan? Dadil bo'l. Yaxshilikni o'yla. Ana. Istedodli o'yinchi. Himoyada unga teng keladigani yo'q. Demak, polshalik. Polshalik, katolik, Pansvirskiy. Ha, bu haqiqat. O? Bularni sinagogasi ham katoliklarnikimi? Ha, Ranevich. Men senga ishongandim. Jamoani futbolchilardan to'playsan. Bu katoliklardan. Men Dinamo zaxirasida o'tirganman, keyin aynan u yerdan harbiyga jo'natib yuborishgan. Mana, qarang. Butun Dinamo bilan jangga borganmisan deyman. Birinchi safda urushga borganmisan? Ha, jinursan sportchilar. Ha, polshalik pan keldi. Mayli, mayli. Borib shug'ullaning. Zeko Barzo. Polak tilini o'rganmoq. Rahmat. Minnatdorman, Pyotr Ivanovich. Qayerdan olding? Uydan, oyim saqlab qo'ygan. Topganing juda yaxshi bo'ldi. Qani menga aytchi, seni polshalik qildik, futbolni o'rganib olish qoldi xolos. Bunga nima deysan? Qashmasman albatta. Eplaymiz. Qani. Yaxshi. Buni aql bilan qilish kerak. Bu siyosiy masala. Aytaylik, jamoang nemislarni mag'lub qildi. Ular bundan xursand bo'ladimi? O'siz ham nemis ma'muriyati bilan munosabatlarim yaxshi emas. Biz yutqazib berishimiz ham mumkin. Yutqazish ham emas. Milliy jamoa birinchi uchrashuv. Yo'q. Ruh birinchi o'yinda yutish kerak. Nonzavoda direktorning jamoasi bor. Nomus start.
Ular yaxshi o'ynashadimi? O'rtacha. Jamoada 3ta nogiron bor. To'g'ri, ularda sobiq dinamochilar ham bor. Qanotdagilar yo'q. Jamoa ham bir ahvolda. Shevtsov yodda tut. Birinchi uchrashuvda ruh g'alaba qozonishi shart. Shundaymi? Faqat g'alaba. Bu nima bo'ldi? Nima deb yozilgan? Fashist jallodlariga o'lim. Shunaqami? Fashist jallodlariga o'lim. Tushundim. Aytingchi, Brinkman, ular kimni nazarda tutishyapti? Italiyaliklarmi? Ular fashistku. Bazı sanatsanal sotsialistmiz. Demek ular uchun buyuk Führer bilan masxaraboz Mussolini bir odam mı? Gap siz bilan biz haqimizda. Xavf darajasi yuqori emas. Ularni soni oz. Ularda shu qog'ozdan boshqa narsa yo'q. Qanday tutish niyatidasiz? Jallodlar debmi? Deganda jallod. To'g'rog'i chiqindidan tozalovchi bo'lish kerak. Boshlanishiga 300 tasini otib tashlaymiz. Yahudiylarni emas. Nima? Yahudiylar qolganmi? Agar Eberhard bu statistika qoldiq doim bo'ladi. Bu masalani mahalliy politsiyaga topshirganmiz. Ha. Ha ha ha. To'g'ri, ular otib tashlashsin, ular ochsin. Ha ha. Fashist jallodlariga o'lam. Ha. Fashist jallodlariga o'ldimmish. Qoch! Nemislar, qochinglar, tezroq! Qo'yvar! Sofiya. Sofiya, uxlayapsanmi? Sofiya, Sofiya, nega uxlab qolding? Qani? Nima bo'ldi? Soqqa deyapman. Hozir. Ustingga yopamiz. Seni bolasan, mana shunday. Hozir. Ichib olish kerak. Menga qara. Hozir tezda borib, shifokor bilan qaytaman. Sabr qilib tur, xo'pmi shirinim? Juda yaxshi, barakalla. Go'dak. Qahramon bo'lish hammaga emas. Masalan, men bo'la olmayman. Chunki qahramon uchun boshqalar o'lim topadi. Men bunday bo'lishini gap aynan shunda. Qog'oz tarqatish qahramonlik deb o'ylaysanmi? Nima qilay? Bu noto'g'ri demayapman, meni qo'limdan kelmaydi. Chunki shu tufayli 300 kishi o'ldirildi, oddiy odamlar. Qara, qahramonlar emas, oddiy odamlar. Urush bo'lyapti. Qurbonlar ham bo'lishi aniq. Qolganlar kurash davom etayotganini tushunish kerak-ku. Minbardan tursh chopa. Boshqa yo'l bilan umid berish kerak. Maydonda ko'rsataman. O'lga yo'l boraman, yordam ber. Agar uni topishsa-chi? Anna Sergeyevna, qo'rqmang, yostiqqa yotalaman. Hech kim eshitmaydi. Faqat kim uchun o'ynashimizni tushunmayapman. Non kombinatigami yo fashistlargami? Shaxsan men
Shaxsan men Dinamo uchun o'ynayman. To'g'ri? Urush tugadi. Fashist yutdi. Hamayli, yutgan bo'lsa yutibdi. Endi Fritzlar qo'l ostida yashaymiz. Juda yaxshi Mikola. Xohlasangiz sizlar o'ynang, men ham maydonga tushaman. Agar kerak bo'lsa, lekin o'ynamayman. Ittifoq sportchisiman. Bu maynavozchilikda ishtirok etmayman. Bo'ldi, ketdik. Endi o'ynaymiz. Mikola, senga umid bog'layapman. Qani, yur, ketdik. Bugungi uchrashuvda Rux jamoasi, Medesport qo'mitasining jamoasi, Sardor Georgiy Shevchov, uning raqibi Start jamoasi. Birinchi sonli non zavodi sharafli himoya qiladi. Jamoalar maydonga tushib kelyapti. O'yin boshlanishini hamda to'pga birinchi zarbani intiqlik bilan kutamiz. O'yinni hakam Oberleytenant Erger boshqarib boradi. Sardorlar Shevchov, Ranyevich, hakam bir-birini qarshi olmoqda. O'yin boshlanishi bitta Reichsmarkka yordamida aniqlanadi. To'p Start jamoasida. Quloq sol, Mishka, Katolik. Yaxshilab quloq sol, to'pni tepman, baribir tepa olmaysan. Suyakni nishonga ol. Shunday qilib himoyani ta'minlaysan, tushundingmi? Asosiysi seni maydondan ketkazishlari. Ular futbol o'ynashini ko'rishmasin ham. Biz esa 10 kishi bo'lib yutamiz. Bizda Mikola bor. 2 kishini o'rnini bosadi. Uchrashuv boshlanyapti, azizlar. Maydon ajoyib, ob-havo ham juda qulay. Von ein Orgas auf der Seite des Bruders, das ist klar. Auf wessen Seite sind Sie? U sizdan kimga muxlislik qilishingizni so'rayapti. Перекладаємо все я бургомістра Києва, вболіватиму за національну команду руху. У Київнінь бургомістра сфатаде рух мілі джамасына кулла квадлейда. Немас тадан яхшу блякен сіз. Рахмат. Я фоті кенцелан, а бургомістра. Спортлішим інтересе, вел ich auf Seiten der Gegner sein. У бургомістра білян таншкерна курсаман деді, лекін... Sport nuqtayi nazardan raqib jamoaga muxlislik qiladi. Bol, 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 bol! Yugur! Rux jamoasi Sardor Shevchov Start jamoasi himoyachisini ortda qoldiryapti. Mishka, tez! Undan o'lsa darvozabon bilan yakka-yakka chiqadi. Mishka! Start himoyachisi qoidani buzdi. Nima qilyapsan? Rux hujumchisini asablari taranglashdi. Hakam qanday qaror chiqarardi? Adolatli Start jamoasi 10 kishi bo'lib qoldi. O'yini oxirgacha. Yo'q, u polshalik. Chapka. Edgar jarima to'pini belgiladi. Start jonli javob hosil qildi. O'yinga kiritishadimi? Shevchov yuguryapti. Zarba Ranevich o'z o'rnida. Mikola bo'l. Himoyachiga to'pni uzatdi. Bo'l Mikola. Shevchov hujumga otdi. Bo'l. Mikola. To'pni tepdi. Gol. Bunga ishonish qiyin. Start jamoasiga tushunib bo'lmayapti. Qo'rqoqsanlar, yo'qollaring. Shunga qaramay gol. 0-1. Rux jamoasi foydasiga. Ranevich! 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 Koftun maydon markazida to'pni o'ynadi. Mikola bo'shashma. To'p o'ng qanotda. Saytexning zarbasi. Va gol!
Muhlislerin alkışı. Hesap değil. Hey yaşasın. Hayır. Hayır. Barakalla. Hey. Kulap kaldı mı? Bana yerde oynayımız. Tabloda sağ bir rupanir. Kara. Gol! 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 Menge! Ha! Hadi Vasyan, bak top darvoza doğru. Sağ dörtü var. Star galiba kazan yaptı. Koyur! Ranevich koyur! Janoblar, hammani bazimga taklif qilaman. İçinlik meni hisobimda. Geçirersiniz. Yok kanaka futbol. Bunu madi yapman. Kim sizler kapındayım oynayışını örgat. Kim? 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 Belki düşündürüp berersin. Nima bo'lganini. Onlarda kanat yok. Kim ayası çatak. O zina valin çatak. Bulup kalmasını iş kılır. Sport bo'limining boshlig'i. Axir bu birinchi o'yin. Birinchi hali hammasi yaxshi bo'ladi. Lagerda hammasi yaxshi bo'ladi. Ranevichning o'rniga. O'yin uchun rahmat, Mikola. Nima shubha qilganmiding? Ozgina xolos. G'alaba bilan tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Zo'r. Kola. Nima, bas xatmi? Mayli, bemalol. Rahmat yigitlar sizga. Bo'l. Salom. Yaxshimisan? Hammadan yaxshi. Ha. G'alaba bilan tabriklayman. Seni ham. Ha. Men bilaman. Nimani o'ylayotganingni. Bu endi muhim emas. Ana xonim, qayerda yuribsiz? Burgomistr sizni mashinada kutyapti-ku. Burgomistrga uchrashuv yoqmadi. Bu tushunarli. Nemislarga juda yoqdi. Ha? Yengir ruminlarga ham. Hamma biz bilan o'ynamoqchi. Bo'ldi, endi uchrashuvlarni kelishamiz. Navbatga, yaramas ablaqlar. Xo'sh, sen sardor, nega xursand bo'lmayapsan? Tormor qilding-ku. Bizga professional murabbiy kerak, Mikhailich. Izlayver, hammasini hal qilaman. Xo'sh. Ha. Mana. Oo, bunga qarang, nishonlar. Mikhailich juda qurumsoda. Bu kimga yetadi? Ana sen bilan aniq tushunarli nikoh shartnomasini tuzganmiz. Uchrashuvga olib bordingiz. Bas qil endi. Nimani aytayotganini tushunyapsan. Faqat meni xavfga qo'ymayapsan, uni ham. Bundan tashvishlanmang. Urush tez orada tugaydi. Ukraina rayhni eng yaxshi viloyatiga aylanadi. Rasamma Parijda hozir odamlar ko'rgazmalar, restoran, do'konlarga borishyapti. Urush davom etayotgan paytda sen bilan u yoqqa boramiz, tez orada boramiz. G'alabadan keyin to'y sayohati. Parijni bilaman. Odamlarni otib tashlashayotganini ham bilaman. Yuzlab begunoh odamlarni. Bilaman. Germaniyaga hayvonday haydab ketishyapti. Bilaman. Ha. Bu urush. Bu davlatimiz uchun og'ir sinov. Davlatimiz nima qilyapti? Qaysarliklaring jonimga tegib ketdi.
Mana shu bayroqimiz. Вот наш флаг. Juda yaxshi. Xo'sh. To'g'irlab qo'y. Ana, barakalla. To'g'irla. Arzimaydi. Mana. Yo. Kolya, tabriklayman. Sizni tabriklayman. Minnatdorman. Salom, Palich. Senga ham salomlar. Nima, ayblayapsanmi? Ayblayapsan. Men ishlayapman. Bizga murabbiy kerak. Uddalolmayapman. Nemislarga tomosha qo'yapsanmi? Yondirgich qanchaga? Ranyevich, o'zingmi? Tirikmisan? Kecha Dinamo politsiyalarni 7-2 ga yechib tashlaganini ko'rdingmi? Barakalla. Qoyil. Ertaga 8 da maydonimizda. Hammasi joyda. Sog'ayapti. Ismas tushdi. Kurtima, ay ne baklasan? Yaramaz faşist, ablahlar değme benge. Sen faşistsan, faşist. Kaç! Olup git. Oldu, kaç. Brinkman, keldingizmi? Shaharda o'tgan o'yin bilan bog'liq tartibsizliklarga qanday chora ko'rildi? Berlindan qo'ng'iroq qilishdi. Oliy qo'mondonlik bu yerda nimalar bo'layotganini bilmoqchi. Ularga ikkinchi uchrashuvni va'da qildim. Noto'g'ri tushunmang, lekin qarorni o'zgartirishingiz kerak. Nima qilishim kerak? Bu mag'lubiyatni tan olish bo'ladi. Bu yaramaslarga erkinlik berib yubordik. Brinkman, asosiy vazifangiz g'alabamizni uyushtirish. Nima? Что? Lekin hammasi adolatli bo'lsin. Sport qoidalariga asosan. Hech kim buni eshityapsizmi? Hech kim g'alabamizga shubha qilmasin. To'g'ri, unda jamoamizni ligadagi professional o'yinchilar bilan kuchaytiramiz. O'ylaning, Brinkman, kuchaytiring. Muammoni hal qiling. Bu sizning ishingiz. Bu masalada shaxsan meni oldimda javob berasiz. Faqat sport uchun emas. Menga ishonishingiz mumkin. Gestapo bundan murakkab muammolarni ham hal qilgan. To'g'ri tushunyapmanmi yo ular ishni yakunlashdimi? Ularga qisqartirilgan ish kunini berishga qaror qildi. Ertaga uchrashuv bo'ladi. Ha, bu adolatli. Buni tushunishingizni bilardim. Rahmat sizga. Futbolchilaringizning hujjatlarini menga taqdim eting. Demak, Ranyevich ham darvozabon ham sardor.
Bu muammoni hal qilishimizga yordam beradi. Uni yaqinlarini yaxshi bilasizmi? Tabiiyki, gazdan tashqari. Bu hujjatda hech nima yozilmagan. Seine Eltern früh gestorben sind. Ota-onasi erta o'lib ketgan. Balki uni qalig'i bordir. Eine geliebte. Yo, jazmanimi? Ruxsatingiz bilan janob Standartin Führer. Shunday ayol bor. Bu janob Burgermeisterning rafiqasi. Es ist die Frau von Herrn Bürgermeister. Herr Schäfer, aus Ihren Unterlagen geht hervor, dass die Frau des Bürgermeisters. Aniqlanishicha, Burgermeisterning rafiqasi sizni sobiq xotiningiz. Hozir esa u Was für ein Leben Sie führen? Kelishimizdan oldin qanday hayot kechirardingiz? Kechingiz mumkin. Aber Sie, Herr Bürgermeister. Siz esa, janob Burgermeister? Sie bleiben. Qoling. Die Frau ist Rafiqangiz. Shahardami? U sizning ixtiyoringizda bo'lishini ta'minlayman. Dass sie Ihnen zur Verfügung steht. Kechingiz mumkin. Bu Brinkman. Burgermeister uyida qo'riqchilar ko'paytirilsin. Yana 10 ta askarni jo'nating. Rafiqasini chiqarmang. Istalgan paytda uni chaqirishim mumkin. Keyin. Bu darvozabonni keltiring. Shovqin solmang. To'xta. Shaxsiy guvohnoma. Ronevich. Olib keting. Qo'lim og'riyapti. Voy ko'pak. Tez, bo'la qolinglar. Olib keting. Askarlarimizga qarshilik ko'rsatdingiz. Qo'llarimga tegishlarini yomon ko'raman. Ular bilan ishlayman. Munosib tarzda mag'lub bo'lish siz uchun qiyin emasmi? Biz aytsak, gollarni o'tkazib yuborasiz. Rozi bo'lmasam nima bo'ladi? Beixtiyor qo'l cho'zib yuboraman. Jazosi oddiy. Urush oxirgacha jamoa a'zolaridan hech biri tirik qolmaydi. Yakunga esa juda oz qoldi. Hozir Stalingradni egallab g'alaba qozonamiz. Ular qahramonlarcha o'lmaydi. Ularni birin-ketin o'ldiramiz va ularni o'limi bu futbol uchrashuviga aloqador bo'lmaydi. Qahramon bo'lmoqchi emasman. Keyin Und dann gibt es noch etwas. Keyin Anna Sergeyevna. Suyukli ayolingiz Anna Sergeyevna. U qo'limizda. Unga befarq emasligingizni bilaman. Endi faqat sizga bog'liq. Uni yashashi yo o'lishi. Und zu guter Letzt empfehle ich Ihnen die Nacht. Heute bei uns im Keller zu verbringen. Tunni yerto'lamizda o'tkazib, yaxshilab o'ylab olishingiz kerak. Wir fahren Sie morgen ins Stadion. Ertaga stadionga olib boramiz. Bunga qadar sizda vaqt yetarli bo'ladi. Die richtige Entscheidung zu treffen. To'g'ri qarorni qabul qiling. Yerto'lamiz nihoyatda shinam. Gut. Gut, Ablach. Bekfim.
Pavel Ivanovich, nega meni chaqirishmayapti? Bu sizning buyrug'ingiz mi? Rash qilyapsiz mi? Yo'q, men buyruq bermadim. Lekin hozir yo'lga chiqishing kerak. Qayoqqa ketaman? Qayoqqa? Xolamning uyi yaqindagi eski cherkovga yashirinasan. U yerda hech kim yashamaydi. Mana bu yerda men hammasini chizganman. Nima bo'ldi? Sen bilan tahdid solishyapti. Raniyevichga. Voy. Ha. Ertangi uchrashuv tufayli men seni himoya qila olmayman. Men hozir keta olmayman. Quloq sol. O'zi hal qiladi deb o'ylayman. Sen janchi qizni o'ylaganing ma'qul. Tushunyapsanmi? Nima? Mana. Ikkita guvohnoma. Shahardan chiqara olmayman. Kuzatib qo'yaman. Bu yog'iga o'zing amalla. Ertagacha hech kim izlamaydi. Sofiyani qayerdan bilasiz? Eri ayolini yaxshi bilish kerak. Sizga nima bo'ladi? Bo'sh. Bilasanmi, nemislarga bo'ysuna olmadim. Ozod Ukraina. Ayolimni qalbini ham zabt eta olmadim. Qayoqqa olib boray? Buni bilasiz. Xo'sh. Unda ketdik. Ola. Nima qilyapsan? Yashir. Vaqt yo'q. Ko'la shu yerdami? U kelmadi. Andrey qayerdaligini bilmaysanmi? Xayrli tun, Anna xonim. Choy ichasizmi? Rahmat, shoshayotgandim. Boshqa safar icharman. Rahmat. Спасибо. Sofiyani shahardan olib chiqishim kerak. Chip bo'l. Burgomistrga xiyonat qilishdimi? La'nat. Ko'ylak arzimaysan. Yaxshilikni bilmaydigan ablah. Nima deb o'ylayapsan? Ahmoqona futbolni o'ynashingiz uchun lagerdan chiqarishdimi? Anna o'z hayotini seni hayotingga almashdi. Sen kimga ayoling tegadi deb o'ylaganding? Ayollar doim g'olibga nasib qiladi, g'olibga. Anna Mishani singlisini yarim yo'lda yashiryapti. Sizlar nima qilyapsiz? To'pni tepib yuribsizmi? Kim g'olibligini hali ko'ramiz. Andryuxa, Andryuxa, meni kechir. Iltimos. Kech qolyapti, yo'lda emas, har doim gidek. Xo'sh, maydonga chiqish vaqti. Yo, o'ynamaysizlarmi? U holda mag'lubiyat yoziladi. Orzu qilma. Yugur. Yig'ildik. Ya bunday u kelmasa darvozaga turasan. Sizlar esa zaxirada ketdik. O'tgan safar shunday bo'lgandi. Bugun ikkinchi uchrashuv bo'lib o'tadi. Unda kim g'alaba qozonishini ko'ramiz. Kolya, nima bo'ldi? Hammasi yaxshi. Qayerda qolib ketding? Gestapoda, mehmonda. Agar yutsak, otib tashlaymiz dedi. Nima? Kolya Gestapoda bo'lgan. Yutsak, otib tashlasharkan. Lakel tarkibi o'tgan uchrashuvdan so'ng Rais liganing professional o'yinchilar bilan kuchaytirildi. Bellashuv murosasiz bo'lish kutilyapti. Qiziqarli va chiroyli o'yinga guvoh bo'lamiz. Lakel jamoasini tanishtiraman. Sardor Max Re. Kiyevning birinchi sonli non zavodi jamoasi start. Die gegnerische Fabrik heißt Start von der örtlichen Großfabrik. Achtung! Für unser geliebtes deutsches Vaterland. Es lebe hoch! Hoch! Flak Elf Jamausige, Salam! Salam! Jamaus Sardorlari bir-birini qarshi olyapti.
Shundan so'ng Oberleytenant Edgar to'pni o'yinga kiritishga ruxsat beradi. Avval qaysi jamoa hujumni boshlashi aniqlanadi. Von beide Mannschaften. Hier fiebern einem schönen Spiel entgegen. Olg'a yigitlar! Olg'a! Yuzini o'sha yerda bejashdimi? Kecha meni ham opam do'p bosladi, ani uchun. U bizni lagerdan chiqargan. Hayotini biznikiga almashtirgan. Bürgermeister, warum haben Sie denn Ihre Frau nicht mitgebracht? Nega yo'lingizni olib kelmadingiz? Ona uyda ishlari ko'p. Futbol ayollarni o'ynamas. Keine Weibersache, Fußball zu gucken. Eslatib o'tamiz, bundan avvalgi uchrashuv Kiyevning 1-sonli non zavodini himoya qiluvchi Start jamoasi g'alabasi bilan yakunlangan. Demak, bellashuv boshlandi. Start o'yinchilari to'pni yo'qotishdi. Unga tezlik bilan Fakel ega chiqdi. Max Rem raqib jarima maydoniga yorib kirdi. Xavfli to'p uzatilishi, lekin sheriklar unga pand berishdi. Bol, bol, bol. To'p bilan Start o'yinchilari. Navba yana xatolik. To'p yana Fakel jamoasida, ular hujum qilyapti. Raqib jamoasi himoyachilardan o'tib ketdi. Zarba, to'p Ranevich qo'lida. U to'pni qo'lidan chiqarib yubordi. Gol! Oberleytenant Erger golni qayd etmoqda. 1-0. Fakel foydasiga. Demak, hisob ochildi. 0-1 Fakel foydasiga. Star darvozasi ishg'ol qilindi. Tabloda hisob 0-1. Koftun Karpenkagi. Top maydon markazida. Topni uzatdi, yana uzatish. Raqib futbolchilari yana topni olib qo'yishdi. Urushla! Yezkor hujum. Vakel hujum qilyapti. O'ng qanotga ko'chib o'tdi. Zarba! Va gol. Top yana Start darvozasi to'rida. Gol muallifi Fritz Müller. Kolya, bu topni qaytara olarding. O'yinni boy beramizmi, Sardor? Start Fakel uchrashuvida hisob 0-2. Fakel foydasiga. Hoy, salom, dastxat olgandim. Dobriydi. Salom, Vasulya. Men Dobriydiman. Bu meni Sharifam. Andriusha! Bugun ukang yetmagani yaxshi. Yana Fakel to'p bilan. Xatoga yo'l qo'ydi. Karpenkaga pas. Xavfli vaziyat. Hujum davom etmoqda. Karpenka zarba beryapti. To'p aniq yo'llanmadi. Uchrashuv davom etadi. Ko'raylikchi. Chap tomondan to'p oshirildi. Boshi bilan jarima maydoniga uzatdi. Ranevich topga ega chiqdi. Karpenka olg'a yurdi. Chap qanotdan hujum. Markazga oshirdi. To'p yana ortga. To'p uchun jiddiy kurash ketmoqda. To'p oshirildi. Koftun Fakel darvozasiga kutilmagan zarbani yo'lladi. Gol! Hisob qisqartirildi. Ammo birinchi bo'lim yakuniga qadar oz vaqt qoldi. Start vaziyatni tenglashtira olarmikan? Tabloda Fakel jamoasi foydasiga 1-2. Fakel jamoasi o'yinni markazdan boshlashga majbur. Start tashabbusni o'z qo'liga olishga muvaffaq bo'ldi. Hisob esa 1-2. Start uchrashuvda hisobni tenglashtira oladimi? Markazda keskin holat ko'ryapmiz. To'p uzatishdagi xatolik.
Topni Flakel hujumchisi egallab oldi. Jarima maydoniga yaqinlashyapti. Xavfli vaziyat, zarba, gol. Hayır. Top darvoza to'rida. Startni ishlari chatoqqa o'xshaydi. Hisob esa 3-1. Flakel jamoasining yaqqol ustunligi. O'yin va hisob bo'yicha. Muxlislar esa Flakel, Flakel deb hayqirishyapti. Ular o'z muxlislarini qo'llashmoqda. Oberleytenant Erger hushtak chalib tanaffusga chorladi. Jamoalar maydonni tark etishmoqda. Hurmatli tomoshabinlar, bellashuv 2 bo'limda davom etadi. Nemislar jamoasi g'alaba qozonyapti. Hammasi joyida. Joydami? Gol. Seni sevaman. Akajon. Nega yig'layapsan? Endi hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'z yoshing nard. Hammani o'rniga gapirmayman. Shaxsan men g'alabaga ovoz beraman. Faqat g'alabaga. O'ldirishadi-ku. Yomon tarafi. Buni orta qoldiramiz. Valentin yaxshi bilasan. O'lishga arziydigan ishlar bo'ladi. Men o'ylayman. Tribunadagi muxlislar dushmanni mag'lub etish mumkinligini ko'rsin. O'zlarini go'yoki oliy irq, super odam deb da'vo qilayotganlarni hamma bilib qo'ysin. Hali hech nima tugamadi. G'alaba biz tarafimizda. Shunga ovoz beraman. Mana, frontga yetib keldik. Kola, hammani otib tashlashadimi? Men roziman. Bir ovozdan. Yaxshi, Dinamo. Top tepamizmi? Ularni yo'q qilamizmi? Ha! Ha, qani ketdik. Qo'sh, yigitlar. Oshar. Menga. Menga oshar, yaxshi. Menga, menga. Ochar, Andriyuxan. Deb. Gol! Barakalla. Gol! Gaftun! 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 Yashava. Barakalli yigitlar. Davom etamiz. Semyon, uni ol. Qani bo'l. Tezroq. Yashavor. Olg'a. Qani? Bo'shashma. Qani bo'l. Barakalla. Ha! Og'riyotgan oyog'im bilan urdim. Ha! Hayır. Oynaylar, bo'linglar.
Kanı oynaylar yigitler. Oynay olasam? Oynaydı. Oynaydı boldu. Oşa. Kolya! Kolya, ahvalın yaxşı mı? Boldu, boldu. Yigitler tinchlaninglar, tarqalinglar. Oynaymiz, boldu, boldu, tarqalinglar. Oynaymiz, boldu. Oynaymiz dedim sizlarga. Oynaymiz, tur o'rningdan. Oynaymiz. Darvozabon jarohatlandi, unga tibbiy yordam ko'rsatilyapti. Bo'ldi. Hakamga haqli e'tirozlar bildirilyapti. Agar jarohat jiddiy bo'lsa, maydondagi o'yinchi darvozada Ranilichni o'rnini egallashiga to'g'ri keladi. Hammasi joyda. Kolya, eshityapsanmi? O'yna olasanmi? Aytsang bo'ldi. Ularni yanchib tashlaymiz. Hammasi joydan yuqori. Bosib tashlaymiz ularni. O'zimga keldim. Bo'ldi. Yigitlar, sopa. Kimoyani ushlaymiz. Hech kimni bu yoqqa o'tkazmanglar. Olg'a! Qara! Start futbolchisi qoida buzib, raqib futbolchisiga mushk tushirdi. Hakam qanday qaror qabul qilardi? Oberleytenant Erger 11 metrlik nuqtani ko'rsatdi. Demak, penalti. Urushdan oldin bo'lganda. Imzoni tanidingmi? Kolya Bolaqon. Ha, uchrashuvning eng muhim pallasi. Kolya, taslim bo'lma. Tinchlan do'stim. Qo'rqma. Bola qol, tep. Qo'y. Mana shunday ur fitslarda. Tarqal, tarqal hammang. Bo'ldi. Thank you.
Uchrashuvdan so'ng Nikolay va uning do'stlariga 7 kunlik hayot berildi. 2005 yili Gamburg prokuraturasi o'lim uchrashuvi bo'yicha ishga yakun yasadi. Germaniyalik tergovchilar Kiyevning Dinamo futbolchilarining otuvga hukm qilinganini, ularning Flakersni mag'lub etgani bilan bog'liqligini isbotlay bera olishmadi. Film Favora Film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Mirzohid Eshmatov. Dublyajda aktyorlardan Sanjar Sadullayev, Nargiza Mirzayeva, Abdulhay Otaxo'jayev va Muhammadjon Xo'jayev ishtirok etishdi. Rejissyor va ovoz rejissyori Jamshid Tangliberdiyev. Rejissyor yordamchisi Rano Suyunov. Montaj ustasi Hamidulla Latipov. Texnik xodim Muhammadali Rashidov. Muharrir Baxtiyor Karimov.